Yuzingizni quyosh nurlaridan mukammal darajada himoya qilishni xohlaysizmi? Unda men sizlarga Faberlic kompaniyasidan SPF 50 солнцезащитный, ya'ni quyoshdan himoya qiluvchi kremlarimizni tavsiya etaman. SPF 50 kremlarimiz nafaqat sizni yuzingizni quyoshdan saqlab beradi, balkim bu vitamin E vitaminini yetkazdirib beradi, yuzingizni yumshattirib, namlantirib hamda kislorod, havo yetkazdirib berish vazifasini bajaradi. Yuzingizdagi sepkillarni, dog'larni ham ochartirib berish xususiyatiga ega. Bu kremimiz yuzingizni bir tonga oqartirib berish effektiga ega. Bu kremimiz terini bir tonga ochartirib berish xususiyatiga ega. Mana ko'rishinglar mumkin. Hattoki barmog'im bilan hozirgi surtgan joyimni ko'rishinglar mumkin.